Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Sabrina Jabborova haqidagi videoyimizni keyingi qismini boshlaymiz. Sabrina Jabborova Sevinch Mo'min, Sevinch Ma'rupova oldiga kelgani va moliyaviy ahvoli yomon ekanligi haqida gapirgani ham aytgan edi. Sevinch 3-chi kun kasalxonaga keldi. Uy va mashinasi yo'qligi, uni majburlab mashina boshqaruviga o'tkazgani haqida gapirdi. 18 kunlik davolanishdan keyin uyga ketishimga ruxsat berishdi. To'lovlar qilish kerak edi. Ahad Qayumga qo'ng'iroq qilsak, Ozoda Nursaidovaning ma'muri Dilmurod aka bilan bog'lanishimizni aytdi. Dilmurod aka esa pullarni Ahad to'lashi kerak dedi. Xullas, ikki o'rtada sarson bo'lganimizdan keyin onam kredit olib, o'zim xarajatlarni to'layman. Keyin senlar bilan sudda gaplashamiz dedi. Ahad Qayum kelib xabar olib yurdi. U hamshira yollab berdi. Jarohatlarga malham surib turardi. Keyin bilsak, Ahad Qayum hatto o'sha hamshiraga ham pul bermabdi. U ahvolimni ko'rib achinganida menga yordam bergan ekan. Orada u qiz Ahad bilan tortishib qolib, keyin uyimizga kelmay qo'ydi. Qolgan muolajalarni esa onamning o'zi qildi, deydi Sabrina Jabborova. Sabrina Jabborova nogironlar aravachasi sabab Ahad Qayumdan ranjigani haqida ham gapirdi. Yurolmaganim uchun aravacha so'radik. Ozoda Nursaidovaning ma'muri hozir gaplashib beraman deb vaqf fondiga qo'ng'iroq qildi. Uyimizni va meni videoga olib, bularni men olib berdim dedi. Keyin bilsam, u Ozoda Nursaidovani aldab yurgan ekan. Shundan qattiq jahlim chiqdi. Ahad Qayumdan ham so'radik. U chiqindixonadan olganmi bilmadim, oyog'i singan bolalar aravachasini olib keldi. Fond 1 oy o'tib nogironlar aravachasini olib berdi. Ammo uni qabul qilganimiz yo'q. Ahad Qayumdan qattiq xafa bo'ldim. Operatsiyadan chiqamanmi yo'qmi bilmadim. Shu bois bu gaplarni aytib beryapman, deydi Sabrina Jabborova. Sabrina Jabborova onasi bilan ijarada uyda yashardi. Aktrisa Shahzoda Muhammedovaning turmush o'rtog'i Marat Xayrullayevich bu oilaga yangi uy hadya qildi. Meni hamma tabriklaganida hayron bo'ldim, chunki turmush o'rtog'im bu vaqtda menga aytmagan edi. Hamkasblarim va muxlislar minnatdorchilik bildirishdi. Turmush o'rtog'imni bu ishidan quvondim. Juda yaxshi ish qilibsiz dedim. Qaniydi, imkoniyatimiz bo'lganda boshqa uysiz insonlarga ham yordam qilgan bo'lardik, deydi aktrisa. Sabrina Jabborova yordam so'rab, uning karta raqamlari ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirilganidan so'ng 3-4 kun ichida 365 million so'm pullik yig'ilganini haqida ma'lumot berildi. Ayni paytda Sabrina onasi bilan tibbiy ko'rikdan o'tish va operatsiya qildirish uchun Turkiyaning Istanbul shahrida bo'lib turibdi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, layklaringizni ham ayamaysiz degan umiddamiz.